Qizaloqlar uchun mana shunday go'zal bichimdagi ko'ylakni biz siz bilan birgalikda o'rganamiz. Bu yerda andozadan tortib bichish va tikilish sirlarini hammasini o'rgataman. Bizga xuddi shunday bolalar oldi va orqa andozasi kerak bo'ladi. Men Maryams metodi bilan tayyorlangan 1 oylikdan 14 yoshgacha tayyor tablitsadan foydalandim. Bu andozamiz 7-8 yoshli qizlarga to'g'ri keladi. Va ko'rib turganingizdek, men oldi orqa andozalarini tayyorlab oldim va yuqoriga beldan yelkagacha bo'lgan joyda relyef shaklida qizil rangda chizib oldim. Aynan shu joydan men yengiga tushib turadigan chiroyli 2 ta qavatli volanni chiqarib olaman. Buning uchun men yelkalarini xuddi shunday bir-birlari bilan tutashtirib olaman. Oldindan tayyorlab olgan mana shu liniyalarim albatta oldi va orqasi yelka joylari tutashishi shart. Siz ham shunga albatta ahamiyat bering. Siz o'zingizdagi bor andozadan ham foydalansangiz bo'ladi. Va bizga klyonka kerak bo'ladi. Klyonkani ustidan qo'yamiz va uzunligi bu yerda yengni hammada ixtiyoriy. Men 20 sm qilib oldim. Bundan kaltaroq yoki uzunroq qilishinglar ham mumkin. Ko'rib turganingizdek, oldi va orqa bel chizig'igacha yoylashtirib, relyef liniyasini ham qaytargan holatda ko'chirib chizib oldim. Va mana o'rta yelka chizig'idan tekshirib ko'rganimizda orqasi 1 sm ga ko'rib turganingizdek uzun turibdi. Demak, orqadagi relyef chizig'imiz oldidan 1 sm uzunroq degani va albatta qizil mana shu ko'rib turibsizlar rangda oldi va orqa deb belgilab qo'ydim. Endi bizga mana shu holatda ham qoldirsak bo'ladi yenglarini. Agar biz shu holatda qoldirsak, ko'rib turganingizdek, yengida mana shu qo'liga tushib turadigan joyda unchalik katta falda, ya'ni bunaqa volanlari ko'p bo'lmaydi. Endi biz bu yerda ko'ylagimiz yana ham chiroyli chiqishi uchun shunaqa kengroq volanlik qilishni o'rganamiz. Xuddi shu bizga andozamiz yana kerak bo'ladi. Men mana shu andozadan foydalangan holatda sizlarga qanaqa qilib bu yengni kengroq volanda tayyorlashni o'rgataman. Mana men hozir xuddi shu joyda yengimni oldi tarafidan 3-4 bo'lakka orasini 4-5 sm qilib bemalol siz ham bo'lib chiqishingiz mumkin. Albatta biz vertikalni, ya'ni yenglarimiz qanday andozada turgan bo'lsa, sizga qulay tarafga qarab mana yengni yelka liniyasiga parallel tarzda 3-4 ta albatta bo'lakka bo'lib chizib olamiz. Va har doimgidek raqamlab olamiz. Raqamlab olishdan maqsad har bir bo'lak o'rnida almashib qolmasligi uchun. Men faqat yarmiga chizdim. Orqa ko'rib turganingizdek o'z o'rnida qoldi. Demak, men raqamlab oldim. Menda 5 ta bo'lak bo'lib chiqdi. Endi men har bir mana shu bo'laklarni orasini qirqib olaman. Orqa tarafda xuddi shu holatda turadi. Men orqa bilan shug'ullanmayapman. Faqat oldi tarafda 1 sm ga uzunligi kaltaroq bo'lgan. Men shu tarafni oldim va mana ko'rsatib o'tganimdek oralarini xohlaganingizcha 2, 3, 4 sm undan ham katta ochishingiz mumkin. Men xuddi shu holatda qo'yib chiqaman. Keyin bizning ko'rinishi yengimizni xuddi shunaqa pastga qaraganda aytganimdek ko'pgina volan bo'lib chiroyli holatda ko'rinib turadi. Demak, tayyorlab olgan andozamni ustidan yana klyonkani qo'yaman. Bulavka yordamida har bir bo'lakni qotirib olaman. Nega deganda chizish mobaynida o'rnidan jilib ketmasligi uchun. Bitta narsaga ahamiyat berasizlar. Aynan mana shu relyefga tikiladigan tarafda hech qanday o'zgarish yo'q. Qanday uzunlik bo'lsa, xuddi shu holatida qoldi. Faqat men volanni mana shu pastki tarafiga kenglik beryapman. Ko'rib turibsizlar, keng holatda qilib xuddi mana shu qaytarilgan formada chizib kelyapman. Faqat shunda yoylashtirib tushayotganimizda aynan mana shu burchakka 3 tarafga kelganimizda yuqoriga burchaklari ozgina ko'tarilib qoladi. Siz bunga ahamiyat bermaysiz va men ko'rsatgan holatda yoylashgan tarzda burchagi chiqqan taqdirda ham siz yoylashgan holatda chiroyli formada chizib olishingiz kerak bo'ladi. Endi men xuddi shu mana andozamni chiqarib oldim. Endi pastdagi bo'laklar menga kerak emas, nimaga deganda chizib oldim va albatta men bunga oldi deb polochka yoki oldi o'zingiz bilgan raqamda raqamlab olishingiz kerak bo'ladi. Endi menga orqa tarafini ham xuddi shu andozada ko'chirib olishim kerak bo'ladi. Uning uchun oldidan foydalanaman. Orqa tarafimiz 1 sm ga aynan relyef tarafdan uzunligida farqlanadi. Ko'rib turganingizdek bulavkani oldim.
Yana klyonkani o'rtasidan buklab oldim. Xuddi shu formani men yana qaytaraman. Demak, o'rta chiziqlarimizda hech qanaqa farq yo'q. Oldi orqa mana shu yelkadan tushgan chiziqlarimiz bir xil shaklda bo'ladi. Faqat mana shu relyef chiziqlari bor joydan ko'rib turganingizdek 1 santimetrga men uzaytirib chizyapman. Boshqa yuqoridagi formalarimizni hammasi bir xilda bo'ladi. Demak, mana shu ozgina tushib turgan tarafimizni orqa deb belgilab olamiz. Va shu bilan bizni andozamiz tayyor bo'ldi. Siz buni xohlasangiz bitta qavatli qilishingiz mumkin, xohlasangiz men ko'rsatgandek ikkita qavatli ham qilishingiz mumkin. Shunaqa holatlar bo'ladi. Yupqaroq matodan tikayotgan bo'lsangiz, masalan, shifon 3 qavatli ham bemalol qilsangiz bo'ladi. Men hozir bu texnikani ham sizga o'rgataman. Ko'rib turganingizdek, mana shu holatidan bizda pastga kengaygan holatga yetib keldi. Andozalarimiz mana tayyor bo'ldi. Endi tekshirib olamiz. Tayyor bo'lgan andozamizni ikkita sloyli qilishni boshlaymiz. Demak, buni ham orasi hammada ixtiyoriy. Men 5 santimetrga farq qilishini xohladim va lineykada yoylashgan tarafdan punktir liniya yordamida xuddi shunaqa qilib aylantirib chizib chiqib olyapman. Demak, mana shu chizayotgan chizig'im xuddi shu valanli yengni ikkinchi qavati bo'ladi. Siz ham xuddi shunaqa holatida bemalol qaytarib chiqsangiz bo'ladi. Demak, ko'rib turganingizdek, juda ham oson bu texnika. Albatta qaytarib qilamiz. Punktir yordamida, ya'ni yordamchi biz liniyalarimizni bir-birlari bilan tutashtirib chiqamiz. Har xil formalar, shakllar chiqarayotganinglarda ham shunaqa yordamchi chiziqdan foydalansanglar bo'ladi. Demak, ko'rib turganinglardek, bizni yengimiz tayyor bo'ldi. Biz mana shu shaklda relyeflarga tikishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz oldi va orqa aynan mana shu qizil liniyalarini o'rtalarini ochib alohidadan olishimiz kerak bo'ladi. Demak, bizda bu yerda pastda beldan pastki qismida biodradan ajratib olishimiz kerak bo'ladi. Nega deganda bizga biodra tarafdan oddiy qilib yubka holatida ulaymiz keyin. Men uni ham albatta ko'rsatib o'taman. Hozir biz skotchlab olgan yelka chizig'imizni qaytadan ochamiz va relyef chiziqlarini ham albatta qirqib olishimiz kerak. Undan oldin strelkalarni yuqoriga qo'yib, orqani orqa, oldini oldi deb relyefni yonidagi bo'laklarga yozib olishimiz kerak. Nega deganda qirqganimizda hozir adashib qolmaslik uchun. Proymalarning shaklida farqi bor, lekin ba'zi holatda agar siz farqlolmasangiz, oldi yoniga orqa qo'shib qo'ymaslik uchun albatta xuddi shunday qilib yozib tayyorlab olasiz. Demak, biz oldi orqani mana men ko'rsatib o'tgandek, orqamizda ham oldida ham zgib, ya'ni choksiz holatda olganman va bo'yin sohasida ozgina 5-6 santimetrga orqa o'rtasidan qirqidim. Oldi va orqa o'rtasini 2 qavat qilib oldim. 2 yonini bo'lsa bittalik qilib olganman. Hozir buni sababini ham tikish mobaynida tushuntiraman. Demak, yuqorida ko'rib turganingizdek, oldi orqaga o'rtada to'g'ri shaklda ikkita tarafidan masalan 10 santimetrdan kenglik qoldirib, menda uzunligi 28 santimetrda mana shu etagiga qo'shilganda to'g'ri qilib oldim va undan keyin pastda yana yarusni, ya'ni 2 qavatli, bunga yana men valan qo'shyapman. Bu yerda kasoy emas, to'g'ri holatda. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ko'ylak uzunligi umumiy 75 santimetr menda. Bu yerda hozir chok bahosi bo'lgani uchun orada uzunroq ko'rsatyapti. Tepada yuqoridagi bo'lagim 28, pastdagi bo'lagim bo'lsa 25 santimetr qilib olganman. Bunda ham mana shu qizil o'rtadagi pastdagi qavat bilan gullik qavatning orasini 5 santimetr qilib farqladim. Nega deganda yenglari bilan bir xil mos kelishi uchun. Endi men mana shunaqa kasoy tismalardan foydalandim. Aynan etaklari va yenglarini chetini obработка qilish uchun. Mana shunday ko'rib turganingizdek, biz qo'yib olamiz andozalarni adashtirib qo'ymasdan, oldini oldiga, oldini, orqani yoniga orqani qo'yib olamiz va alohidadan aytib o'tganimdek, relyefni yonidagi mana shu relyef bo'laklarini proyma tarafini alohida tikamiz. Yelka qismlarini 2 ga bo'lib tikamiz xullas. Ko'rib turganingizdek, bulavkada albatta sразу sizlar ham xuddi shunday qotirib olishinglar kerak, adashtirib qo'ymasliginglar uchun. Endi men aytib o'tganimdek, men oldi va orqani 2 qavat olishdan maqsad bo'ynini mana shu aptachka yoki
kasoy chisma bilan ham обработка qilsanglar bo'ladi. Men aynan oldi orqasida chiroyli mahkam holatda turishi uchun xuddi shunday 2 qavat qilib oldim. Xohlasanglar sizlar ham shu texnikadan foydalansanglar bo'ladi yoki bitta qavatli qilib qilsanglar ham bo'ladi. Yengiga keladigan bo'lsak, valanlarimizni ko'rib turibsizlar. Birinchi bo'lib bir xilda pastdagi qavatini qizil, aynan mana shu ko'rinib turibdi-ku, malinoviy rangdagi matoni butun holatida qirqib oldim. So'ng 5 sm qirqilgan joyimdan qirqib, gulli matoni qirqidim. Ko'ryapsizlar, 1 sm relief tarafga chok bahosi berdim. Valanlar chetiga chok bahosi bermadim. Va albatta belgilab olishimiz kerak oldi va orqani. Buni ham ko'rib turganingizdek, ikkala qavatlarini bir-birlarining ustiga adashib qolmasligi uchun birdan buloqqa qotirib olishimiz kerak. Bu yerda ham mana shunaqa qasoy chismalardan foydalandim. Men buni ham albatta sizlarga bichish texnikasini o'rgataman. Va mana shunday bir-birlarining ustiga qo'yib, relief turgan joyini aynan mana shu buloqqa qotirgan joyimni ozgina joy qoldirib strochka bostirib olamiz. Ko'rib turganingizdek 90 gradus, ya'ni burchak shaklida bizda 90 gradus bo'ladi har doim. Mana shunaqa burchak lineykani olib, qator mana shunaqa parallel, men oddiy 3-4 sm eni bo'lgan lineykadan foydalanaman. Parallel qilib uzun chizib olaman. Bu xohlagan, masalan, ortib qolgan o'zingiz qusoq materiallaringizdan, qiyqimlardan qirqib olsangiz ham bo'ladi. Men ham xuddi shunday qirqidim va bir-birlariga ulab tayyorlab oldim. Birinchi bo'lib etak sohamizni aytib o'tganimdek 2 qavatli qilib qirqidim. Xuddi yengiga o'xshatib bichib olganman. Gullik matodagiga men gulsiz matodan qo'ydim. Qasoy mana shu tesmamni ko'ryapsizlar. Gulsizga gullikdan qo'yib, ko'rinishi yana ham chiroyli bo'lish uchun men shunaqa qilib tikdim. Buni tikish texnikasini hamma biladi, juda ham oson. Ichidan 0.5 qilib tikasiz va orqasiga 2 marta qayirib tikib qo'yasiz. Bu tesmani ustidan chok bostirib 0.1 strochka bostirib tiksangiz ham bo'ladi yoki choklarini aynan orasida qoldirib choksiz qilib tiksangiz ham bo'ladi. Bu akantovkani tikish hamma o'z xohlaganicha tikishi mumkin. Buni o'rniga masalan overlock qilib yoki amerikanka, ya'ni bilasizlar, moskovskiy shof ham deydi, ingichka choklardan foydalansanglar ham bo'ladi yoki ingichka overlocklardan ham foydalansangiz bo'ladi. Men bu yerda o'zim shunaqa bo'lishini xohlaganim uchun, yana ham ko'ylagimiz bejirim, chiroyli ko'rinishda bo'lishini xohlaganim uchun qasoy chismadan foydalandim. Demak, reliefni yonlarini ham yelkasini tikib oldim. Proymalar ochiq turgan holatida u yerni ham aynan qasoy lentada tikdim. Va mana ko'rib turganingizdek, valanlarni chetlarini ham albatta tikib oldim. Endi valanni oldi orqasini aniqlab, yelkada mana shu aynan o'rtasi markazni topib, belgilab, mana shu bel chizig'iga qo'shiladigan joydan 1 sm yuqoriga valanni qo'yamiz va tikib tushgan joyimizda ham albatta 1 sm yetmagan holatda bo'lishi kerak. Ikkala tarafda oldindan valanlarimizni reliefni ikki yoniga xuddi shunday 0.5 strochka bilan qotirib olamiz. Bu yerda 1 sm qoldirishdan maqsad pastdagi etaklarni qo'shganimizda valanni usti tikilib ketmasligi uchun. Endi biz bo'yin sohalarini ham chiroyli tikib olamiz. Bizga shunaqa oddiy qasoy mana shu tismamizdan izma uchun, воздушный petля uchun bitta shunaqa izma tayyorlab olamiz. Nega deganda orqasida bir dona mana shu joyda tugma qadalish uchun, bolani boshi bemalol kirib chiqish uchun, bo'yin sohasi ham o'ta keng katta bo'lib ketmasligi uchun. Choklarimizni ko'ryapsizlar, bu yerda yana bitta sekretni ko'rsatib o'tyapman. 2 ga ochib, dazmol qilganimizdan so'ng 0.3 mm qoldirib choklarini yengillatib qirqib olamiz. Nega deganda bu yerda 2 qavat bo'lgani uchun yelka choklari ham yumshoq, chiroyli bo'lishi uchun. Demak, ikkitasini bir-birlariga qaratib atrofini 0.5-0.7 sm qilib tikib, bo'yin aylanasiga yaqin qilib mana shunaqa rasechka berib chiqamiz. Nega deganda yoylashgan matoda aynan yoylashgan bo'yin aylanamiz chiroyli yotishi uchun. Mato yumshoq bo'lgani uchun bir qavatiga men yubka dublerindan foydalandim. Oldin mana shu ko'ylaklari mahkam chiroyli turishi uchun. Demak, bitta tuymani xuddi shunaqa qadab qo'yamiz orqada oldindan tayyorlab qo'ygan petlyamiz uchun. Bu yerda zamok yoki boshqa hech narsa kerak bo'lmaydi. Ko'ylagimizga xuddi shunaqa kiyganda osongina bitta tugma bilan qotirib olish uchun. Demak, bizda oldi, orqa, relief, o'rta mana shu choklarni ham hammasini tayyorlab oldik. Endi yonidagi reliefni yonidagi oldindan valan tikib olgan joyimizni
oldi orqani aynan ochiq turgan holatida tikib olamiz. Bu yerda ham ikki qavatni birdan tikayotganim yo'q. Bu texnikaga yaxshilab ahamiyat berasizlar. Faqat bitta qavatga tikib chiqyapman. Nega deganda men bu yerda choklarini mana ko'rganingizdek ichiga olib tikmoqchiman. Yosh bolada qulayligini har doim inobatga olib tikish kerak. Kiyganda mana shu choklari botmasligi uchun va mustahkam, chiroyli bo'lib chiqishi uchun ko'ryapsizlar, bitta qavatiga tikdim va yelkasidan ikki tomonga qaratib, oldin bir tarafini tikyapman, ikkinchi qavatini ichiga olib mana ko'ryapsizlar, toza choklari ichiga olingan holatda bo'ladi. So'ng ikkinchi tarafini ham xuddi shunday mana birdan tika olmaymiz. Yelkadan ikki tarafga qaratib, oradan kirib, orasidan o'tkazib bemalol tiksa bo'ladi. Xuddi shunaqa holatida ikkinchi bo'lagini ham birinchi tikkan strochkam ustidan bir xilda qilib tikib chiqyapman. Shu bilan bizni mana shu relyef choklarimiz ham aytib o'tganimdek ichiga olinib tikiladi. Shuning uchun men oldindan shuni rejalashtirib, oldi orqani ikki qavat qilib oldim. Nimaga deganda bu yerda ikkita funksiyani bajarib ketasiz. Birinchidan aptachka o'zidan tayyor bo'ladi va aytganimdek mana shu relyeflari chiroyli mahkam ko'rinib turish uchun va choklari botmasligi uchun ichida chiroyli mana shunaqa holatida tayyor bo'ladi. Tayyor bo'lgandan so'ng yon choklarni eng oxirida tikamiz. Oddiygina to'g'ri qilib choklarini 1 sm qilib tikamiz. Overlock qilib orqaga qaratib dazmol qilamiz. Aynan mana shu proymasida akantovka tikilgan joyga zakrepka berishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek biz detallarni alohidadan tayyorlab oldik. Men qo'shimcha shunaqa belbog'am tayyorlab qo'ydim. Xohlasangiz tayyorlab olsangiz bo'ladi. Demak, yuqoriga mana shunday ozgina zborka bilan mana shu birinchi etagimizning birinchi qavati ulanadi va pastdagi valanlarimiz ham ikkala sloy, ikkala qavati birdan zborka qilinib, xuddi shu holatda ko'ylagimizni tikib chiqamiz. Va mana ko'rib turganingizdek, mana shunday bejirim ko'ylak tayyor bo'ladi. Ko'ylagimizni oldidagi bezakka ahamiyat bergan bo'lsangiz, men shuni sizga hozir tushuntirib o'taman. Oddiy qasoy tesmani 1 sm qilib tikib olamiz. Tikib olganimizdan so'ng biz o'rtasini topamiz. Tesmani uzunligi hammada ixtiyoriy bo'lishi mumkin. Oldin mana shunaqa pastga tushib turadigan joyini belgilaysiz. Bu yerda menda 20 sm bo'ldi. Keyin qolgan qismini teng 2 ga mana shu bulavka turgan joygacha belgilab olasiz. Va birinchi bo'lagini ikkinchi bo'lakka nisbatan uzunroq qilib, masalan 4-5 sm ga menda mana uzunroq qilib belgilab oldim. Demak, mana shu 2 ga buklangan tesmamizni ikkita joyga zakrepka berishimiz kerak. Aynan pastdan belgilagan joyimizga va yuqori bo'lagini kattaroq, keyingi bo'lagini kichikroq qilib orasiga bitta zakrepka qilib beramiz. Va xuddi shunaqa holatga keladi. Demak, biz o'rtasini topib, birinchi bo'lib katta bo'laklarni o'rtasiga zakrepka, ya'ni yaxshilab mahkam ushlab turadigan strochkani qotirib olasizlar. Mana men ko'rsatayotgandek. Bu yerda qotirganimizdan keyin ikkinchi bo'lagida ham xuddi shunday ustiga qo'yamiz va bizda tayyor bantik holatda, ya'ni buni siz boylab o'tirmaysiz. Nega bunda texnikadan foydalanamiz bolalarda? Yechilib ketmasligi uchun boylanadigan qilib bersangiz ko'p yechilishi mumkin. Shuning uchun agar siz bunday tikib qo'ysangiz, ko'rinishi ham noodatiy bo'ladi. Va biz ko'ylagimizga shunday tayyor tikilgan ko'ylagimizni o'rtasiga belgilab, xohlang qo'lda, xohlang mashinada bemalol qotirib qo'ysangiz bo'ladi. Xohlasangiz ana shu joyini qandaydir bezak bilan, toshchalar bilanmi, bolaga qulay bo'ladigan bezaklar bilan bemalol bezab qo'yishingiz yoki shu holatida qoldirsangiz ham juda ham chiroyli shaklda bo'ladi. Va mana bizni ko'rib turganingizdek ko'ylagimiz tayyor bo'ldi. Bu ko'ylagimiz juda ham ko'rinishi noodatiy bo'ladi. Aytib o'tganimdek, beladagi kamarlarni siz xohlasangiz yon boshga qo'shib tikib qo'yishingiz ham mumkin. Keyin shu yerda yenglarini ichidan proymaga alohida agar yengi uzun bo'lishini xohlasangiz, qo'shimcha yeng tagidan ulab qo'ysangiz ham bo'ladi. Ko'rganingizdek, albatta ko'ylakni bu qizaloqlarimiz kiyganda juda ham chiroyli yarashadi. Siz ham albatta qaytarib tikib ko'ring.